Nidosi bo'lib, ey, Turkiy shoh nomi, qudrat xubini, hoy
Bu
aytsak, biz uchun o'z tilimiz dilbardur. Demak, Navoiy dilbardur. Biz fors tilining qudrati va ahamiyatini, u tildagi asarlarning husni va salomatini hech vaqt inkor etmadik. To go'daklikdan boshlab fors tilida ham qalam surmoqdamiz. Ammo tilimizning afzalligi biz uchun ulug' haqiqatdir. Biz bu tilning ishqini ko'nglimizga joy qilganmiz. To o'lganimizgacha bu ishqni ko'nglimizda saqlaymiz. Biz tabiat nazarda tutib, uning o'z tilida shunday qalam suraylikki, uning ko'ngli fikr gullari bilan to'ysin. Turkona so'z bilan tarannum etaylikki, elning yuragi mavjga kelsin. Söz gülşeride başka eller katorida bizning elimiz ham bahramat bo'lsin. Endi otalarimiz, onalarimiz, bobolarimiz diliga nazar solsak, uning forsan bahoyat baland darajada ekani bir haqiqatdir. Portugallar fasohat davosi bilan qanchalik lof qurmasinlar, ular bizning o'zbek tilimiz oldida söz aytishga ojizdirlar. Hazrat Navoiy haq gapni aytdilar. Agar bu zot o'z g'azallarini fotida bitganda bizning she'rlarni hech kim o'qimas edi. Orazim yo'qoch ko'zimdan sochilar har lahza yosh, bo'yla kim paydo bo'lur, yulduz nihon bil och quyosh. Endi hamma dasturxonga marhamat.
ustozlar bugun barchalaringizni avvalambor mana shu ulug' bayram bilan mamlakatimizda 34 yildan beri ishlanayotgan davlat tili haqidagi qonun qabul qilinganligi, O'zbekistonda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligi munosabati bilan chin qalbimdan tabriklayman. Mana bugungi tadbirni uyushtirgan rahbarlarga, maktab rahbarlariga, sinf rahbariga, mana bu o'quvchilarga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Biz mana bu maktab o'quvchilarining bugungi chiqishlari misolida bu ushbu maktabda tarbiyaviy ishlar qanchalik yo'lga qo'yilganligini, o'quvchilarning intizomliligini, gapdilligini, aktyorlik qobiliyatini, o'qituvchilarning mehnatsevarligini, shijoatkorligini, barcha yaxshi xislatlarni ko'ra oldik. Aziz o'quvchilar, sizlardek o'quvchilarimiz bor ekan, mana shunday tayyorgarlik ko'rib, ona tiliga mehr muhabbatini izhor etayotgan o'quvchilarimiz bor ekan, yoshlarimiz bor ekan, hech qachon ona tilimiz bo'lmaydi. Shuning uchun ham mamlakatimiz rahbariyati yoshlarga juda katta e'tibor qaratib, har bir o'quvchilarimiz barkamol insonlar bo'lib voyaga yetishlari, mana hozirgi paytda ikkita xorijiy tilni va bitta kasbni o'rganib chiqishlari, bundan tashqari biz hech bo'lmaganda bitta musiqa asbobini chala biladigan bo'lib maktabni bitirishlari, bugungi mana bu 8-chi sinf o'quvchilari misolida xor jamoalarini tayyorlash uchun naqadar tayyorgarlik, mashaqqatli mehnat talab qilinadi. Hammalaringizga katta minnatdorchilik bildiraman. Yana bir bor barchangizni bugungi qutlug' kun o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun bilan chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat. Thank you.